Assalomu alaykum. So'nggi bir hafta davomidagi xalqaro munosabatlarning turli mavzulari, shuningdek siyosiy yangiliklari hamda ularning tahlili bilan aspekt ko'rsatuvi yana efirda. Dasturimiz davomida bugun asosiy e'tiborimizni xalqaro doiradagi iqlim o'zgarishiga qarshi bo'lgan siyosat va shuningdek Amerika Qo'shma Shtatlaridagi ba'zi jarayonlarga qaratamiz. Oldinda esa sizni suhbatdoshimiz bilan intervyu ham kutmoqda. Bizni kuzatishda davom eting. Yakuniga yetgan hafta Markaziy Osiyo davlatlari uchun qahraton qish haftasi bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi bor O'zbekistonda bunday qalin qor 2008-yilda yoqqan. Bunday anomal sovuq esa mamlakat hududida o'tgan asrning 70-yillarida kuzatilgan. Qahraton qish nafaqat O'zbekiston, balki mintaqaning barcha davlatlarida, xususan Qozog'istonda kuzatilmoqda. Joylarda havo harorati -30 darajadan -50 darajagacha tushgan. Anomal sovuq aholi uchun jiddiy noqulayliklar keltirib chiqardi. Xususan yo'llarda avtotransport vositalarining harakatlanishi qiyinlashdi. Shaxsiy mashinalarda yurish juda xavfli. Shuning uchun ham Toshkentda aksariyat oddiy aholi jamoat transportidan foydalanmoqda. O'zbekiston yo'llardagi qorni tezlik bilan qurab tashlashga harakat qildi. Bishkek ko'chalarida ham xuddi shunday holat. Ikki davlatda ham qalin qor yoqqan. Biroq Qozog'iston poytaxti Ostona shahri ko'chalaridagi vaziyat o'ta jiddiy. Bu yilgi sovuq har qachongidan da jiddiyligi bildirilgan. Turkmanistonda ham qalin qor va sovuq harorat, biroq respublika bunga u qadar katta urg'u bermayapti. Aksincha Turkmanistonda bugun boshqa siyosiy jarayonlar avj olmoqda. Masalan, sobiq prezident Xalq maslahati raisi Gurbanguli Berdimuhamedov konstitutsiyaviy islohotlar o'tkazish tashabbusini ilgari surdi. Berdimuhamedov mamlakatda yakka palatali parlament tuzish kerakligini bildirgan. Ya'ni taklif bilan Turkmanistonda mutlaq konstitutsiyaviy vakolatga ega xalq maslahati tashkil qilinishi mumkin. Yana anomal sovuqqa qaytsak, masalan, Rossiyada o'tgan hafta -75 daraja sovuq harorat qayd etilgani aytilmoqda. Krasnoyarsk o'lkasining Yesey qishlog'ida havo harorati -73 darajadan -75 darajagacha tushgan deyiladi xabarlarda. Biroq sinoptiklar bunga ishonish qiyinligini ta'kidlamoqda. Braziliyadagi siyosiy atmosfera borgan sari xavfli tus olmoqda. Mamlakatda jiddiy norozilik namoyishlari avj olib ketishi mumkin va rasmiylar bundan xavotirda ekanligini bildirgan. Sobiq prezident Jair Bolsonaro tarafdorlari ommani turli ommaviy noroziliklarga chorlamoqda va mamlakatda xavfsizlik choralari haqachongidanda kuchaytirilgan. Rasmiylar yangi yilning dastlabki kunlaridanoq minglab namoyishlar Braziliya poytaxtidagi jamoat binolariga, jumladan turli rasmiy qarorgohlarga bostirib kirganidan jiddiy xavotirni bildirgan. Hozirda bir qator tekshiruvlar boshlandi va 1200 ga yaqin odam Braziliyada politsiya hibsxonalarida qolmoqda. Ayrim yuqori mansabdor shaxslar, jumladan harbiy politsiya sobiq qo'mondoni va jamoat xavfsizligi xizmatining sobiq boshlig'ini hibsga olish bo'yicha buyruqlar ham chiqarildi. Hukumat aybdorlar tez va qattiq jazolanishini va'da qilmoqda va bu ularning Braziliyada demokratiyaga sodiqligini namoyish etishi bildirildi. Umuman olganda, Braziliyada prezident o'zgargach, sobiq prezident tarafdorlari yangi hukumatni tan olishni xohlamayapti. Hattoki sobiq prezidentga AQShdan siyosiy boshpana ham taklif qilingan. Xorvatiya Yevrozonaga kirib, muammolar tagida qoldi. Mamlakatdagi hisob-kitob jarayonlari va pul muomalasi endi yevroda amalga oshirilmoqda. Bu esa narxlarning keskin oshishiga sabab bo'ldi. Aholi esa vaziyatdan darg'azab. Ularning aksariyati uddaburon savdogarlardan norozi. Mamlakatda fuqarolar yevro bilan hisob-kitobni tushunib olaman deguncha, uddaburon savdogarlar bundan foyda qilib qolishga urinmoqda, deydi mahalliy aholi. Xorvatiya hukumati va Markaziy banki narxlarni ko'tarmaslikka chaqirdi. Biroq ko'plab tadbirkorlar bu maslahatga amal qilmayapti. Rasmiylar esa bunday harakatlarni adolatsiz spekulyatsiya deb atadi. Ko'pgina sotuvchilar narxlar o'zgarganini tan oladi, ammo ular bu faqat ayirboshlash kursi bo'yicha konvertatsiya qilishda yaxlitlash bilan bog'liq ekanligini va yuqori inflyatsiya ham narxlarning ko'tarilganini aytmoqda. Mamlakat savdo sanoat palatasiga ko'ra, narxlarni yaxlitlash katta xato bo'lgan. Xorvatiya rasmiylari narxlarni asossiz ravishda oshirgan vijdonsiz sotuvchilar qora ro'yxatining yaratilishiga shama qilyapti. Yuzlab inspektorlar butun mamlakat bo'ylab chakana sotuvchilarni tekshirishni boshlagan. Masalan, yilning 1-9 kunida bu bo'yicha 2 ta jarima solingan holatlar aniqlangan. Yevroparlament deputatlari poraxo'rlikda ayblanmoqda. Ma'lum bo'lishicha, parlamentning Bryussel, Strasburg va Lyuksemburgdagi ofislaridan turli deputatlar korrupsiya bo'yicha gumonlanmoqda va ular siyosiy yon berishlar evaziga pul olgan bo'lishi mumkin. Rasmiy Bryussel esa ishni bosti-bosti qilishga urinyapti.
Dekabr oyida Belgiya adliyasi bir necha Yevroparlament deputatlari ularning yordamchilarini korrupsiyada ayblagan edi. Ma'lum bo'lishicha ular Qatar va Marokashdan ushbu mamlakatlar manfaatlariga mos siyosiy qarorlar qabul qilish evaziga pul olgan bo'lishi mumkin. Shundan so'ng gumonlanuvchilardan biri vitse-spiker Eva Kayli lavozimidan chetlashtirildi. Uning o'rniga esa Lyuksemburgdan Mark Angel deputat nomzodligiga ko'rsatilmoqda. Bu parlamentdagi har bir kishi korrupsiyaga qarshi va shaffoflik uchun kurashishi kerak. Men buni yolg'iz o'zim qila olmayman, lekin ko'pchilik buni amalga oshirishiga ishonaman, deydi Angel. Yangi haftada boshqa fraksiyalar ham o'z nomzodlarini taklif qilishlari mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, deputatlar o'z o'rinlarini tark etganlardan keyin 2 yil davomida bu kabi faoliyatga umuman yaqinlashmaydi. Shu hafta Strasburgda bo'lib o'tadigan yig'ilishda mojaroga aloqador 2 deputatdan deputatlik daxlsizligini olib tashlash masalasi ham ko'rib chiqiladi. Umuman olganda, jarayon fevral oyining oxirlarida yakunlanishi kutilmoqda. AQShda maxfiy hujjatlar bilan bog'liq yangi mojaro avj olmoqda. Masalaning qiziq tomoni shundaki, bu sobiq prezidentlar bilan emas, balki amaldagi prezident bilan bog'liq. Jo Baydenning yordamchilari unga bog'liq bo'lishi mumkin bo'lgan maxfiy hujjatlar to'plamini topib olishdi. Hozir qo'shma materiallarni qidirish jarayoni davom etmoqda. Jarayon Baydenning advokatlari 2022-yilning 2-noyabrida uning ofislaridan birida vitse-prezidentlik davridagi 10 ta maxfiy hujjatni topgandan keyin boshlangan. Oq uy esa davlat rahbari ular haqida bilmaganiga ishontiryapti. Bayden maxfiy hujjatlar va ma'lumotlarga jiddiy munosabatda bo'lishini aytdi. U yerda ba'zi yozuvlar topilganini bilib esa hayron qoldim. Bayden hattoki ularda nima borligini ham bilmaydi. Prezident aytganlarini takrorlayman. Uning advokatlari bu hujjatlar borligini bilishi bilanoq Baydenning maxfiy ma'lumotlar bilan ishini chuqur tahlil qilmoqda, deydi Oq uy matbuot kotibi Karin Jean-Pierre. Respublikachilar esa vaziyatni diqqat bilan kuzatib bormoqda. Vaholanki mojaro sobiq prezident Donald Trampning Floridadagi uyidan maxfiy hujjatlarning olib qo'yilgani bo'yicha tergov davom etayotgan bir paytda yuzaga keldi va shunisi bilan qiziq bo'lmoqda. Xo'sh, Qo'shma Shtatlarda prezidentlik saylovlari yaqinlashar ekan, Joe Biden yana nomzodini qo'yadimi? Agar qo'ysa, qayta saylana oladimi? Joe Biden bilan bog'liq mojarolar qanday yakun topishi mumkin? Buni hamkorimiz Amerika ovozi teleradio kanali muxbiri Navbahor Imamova bilan tahlil qilamiz. Navbahor opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Shohrux, yangi yil bilan. Sizni ham yangi yil bilan tabriklaymiz. Siz bilan ko'p teleko'priklar orqali muloqot qilar edik va mana bugun jonli tarzda bevosita studiyamizdan suhbatimizni olib boramiz. Bundan juda ham xursandman. 2023-yilni birga Toshkentda boshlash ko'p narsadan dalolat beradi. Kelasi yil muhim bir davr global maydonda va O'zbekistonda. Umid qilaman, siz bilan tez-tez mana shunday gaplashib turamiz, virtual va yuzma-yuz. Albatta, harakat qilamiz va bu gal O'zbekistonda sovqotmagansiz degan yaxshi fikrlarman. Aksincha, shohruh kelganimdan beri ham yo'q. To'g'ri. O'zbekistonga kelganimdan beri mana bir necha haftadan beri faqat va faqat sovqotib yuribman. Bu endi qish ekanidan dalolat. Umuman olganda qish bo'lish kerak, lekin endi energetik ta'minotni ham joyiga qo'yish kerak. Bu nihoyatda muhim ekanini O'zbekiston xalqi har kuni tushunyapti. Nafaqat endi O'zbekistonda, butun mintaqa Markaziy Osiyo davlatlarida qish rostmanakasiga qishligini qilyapti. Va men masalan eslayman, oxirgi bor 2008-yilda xuddi shunday qalin qor yoqqan edi, lekin sovuq, anomal sovuq bu qadar emas edi. Hattoki ma'lumotlar ham buni tasdiqlayapti. O'zbekiston hududida o'tgan asrning 70-yillarida xuddi shunaqa sovuq, anomal sovuq yuz bergan ekan. Va bu albatta iqlim o'zgarishi bilan bog'liq. Yildan yilga iqlim o'zgarib boryapti. Yoz fasli juda issiq, qish fasli juda sovuq va O'zbekiston, xususan Markaziy Osiyoga nomuvofiq bo'lgan ob-havoni biz kuzatyapmiz. Keling, shundan boshlaymiz suhbatimiz bugun. Iqlim o'zgarishi bugungi kunga kelib, davlatlarning tashqi va ichki siyosatida sizning nazdingizda qanchalik muhim o'rin kasb etyapti? Masalan, Qo'shma Shtatlar siyosatida. Qo'shma Shtatlarda bu kamida 25 yildan beri eng dolzarb masalalardan biri. Hali global iqlimdagi o'zgarishlar, salbiy yoki ijobiyligi yo'qda tursin, umuman olganda o'zgarishlar nima ekanini tasavvur qilmagan paytda dunyoning katta qismlari Qo'shma Shtatlarda 2000-yillarning boshida, 1990-yillarning oxirida o'sha paytdagi vitse-prezident Al Gor bu masalani ko'targan, ya'ni yer yuzida
birinchidan atmosfer buzilgan, yer yuzida havo harorati ko'tarilib bormoqda va bu bora-bora tezlashadi va insoniyatni nihoyatda og'ir oqibatlarga yetaklaydi. Oziq-ovqat kabi ta'sir qiladi, oziq-ovqat yetishtirishga, qishloq xo'jaligiga, insoniyat salomatligiga, ekologiyaga deb bong ura boshlagan odam Al Gor bo'lgan. Keyinchalik agar esingizda bo'lsa, vitse-prezidentlikdan ketgach u katta hujjatli film ishlagan va bu global hitga aylangan bu material. Global iqlimdagi salbiy o'zgarishlar kundalik mavzu. Nafaqat yangiliklarni men bu yerda nazarda tutyapman, oddiy odamlar orasida ham keng muhokama qilinadi va bugunga kelib Qo'shma Shtatlarda iqtisodiyotni yashillashtirish kun tartibida va amaldagi prezident, amaldagi rahbar Jo Bayden uchun bu birlamchi masala va bu yil faqat va faqat shunga e'tibor qaratmoqchi Oq uy. Ya'ni hamma narsa mana shu mavzu atrofida aylanadi. Davlat xavfsizligi, iqtisod, ijtimoiy himoya, investitsiya va tinchlik. Keling endi AQShdagi jarayonlarga, xususan siyosiy jarayonlarga bir qadar to'xtalamiz. Ko'rsatuvning oldingi sonida biz to'xtalib o'tgandik Kongress vakillar palatasiga spiker saylanmagani va bir necha raunddan keyin spiker sifatida Kevin McCarthy saylanganini biz ko'rsatib o'tgandik va bu haftaga biz nazar tashlaydigan bo'lsak, ko'proq Biden ishonga olinyapti ommaviy axborot vositalari tomonidan va uning nomi bilan bog'liq bo'lgan qandaydir maxfiy hujjatlar. Endi Qo'shma Shtatlarda bu kabi qo'shnoqchidagi mojarolar ko'p bo'ladi, masalan, fosh etilishi, masalan, Donald Trumpga doir bo'lgan o'sha tergov jarayonlari ham hali davom etmoqda. Bunga siz nima deysiz va Amerika qanchalik urg'u beryapti o'zi bu masalaga bugun? Bu sekin-sekin kengroq muhokamaga chiqaveradi. Chunki prezident Biden 2024-yilda Oq uy uchun yana kurashmoqchi ekanini aytib turibdi. Bunga bel bog'lagan va yaqin orada bu rasman e'lon qilinsa kerak va ikkinchi muddatga saylanishga harakat qiladigan bo'lsa, o'z partiyasi ichida bunga qarshilar bor, qolaversa muxolifat bor. Respublikachilar qator-qator ular tayyorlanishyapti hozir poygaga kirish uchun. Bu degani ular o'z raqiblari haqidagi nimaki salbiy ma'lumot qo'llariga tushsa, uni mediaga uzatishadi va albatta media bu yerda ahmoq emas, elakdan o'tkaziladi har bir ma'lumot. Agar arzigulik bo'lsa, ya'ni muhokama qilishga yoki go'sht bo'lsa, bu ma'lumotlar ichida qanchalik sensatsion bo'lmasin, yoritaveriladi. Ya'ni bunga shubha yo'q. Endi Amerika ovozi bunday masalalarga nihoyatda jiddiy yondashadi. Agar asos bo'lmasa, manbalar ishonchli bo'lmasa, biz ularni ko'tarmaymiz odatda. Lekin Amerikada ham sensatsion matbuot bor, sariq matbuot bor. Ularga bu yaxshigina o'lja va katta-katta telekanallar ertayu kech haftasiga 7 kun, kuniga 24 soat qismma-qism har bir ikir-chikiriga deylik to'xtalgan holda yoritadi albatta. Endi prezident yoritilishga har tomonlama yoritilishga arziydigan inson. Siyosiy figura. Chunki butun umri siyosatda o'tgan, tasavvur qiling, Joe Biden 27 yoshidan beri Washingtonda 37-38 yil mobaynida Kongress a'zosi bo'lgan. Har 2 yilda, har 6 yilda saylangan vakillar bilasiz, har 2 yilda senatorlar har 6 yilda saylanadi. U juda ko'p chig'riqlardan o'tgan. Qolaversa 2 muddat vitse-prezident bo'lgan va 1 muddat prezident bo'lgan. Ya'ni Amerikada kim savolga tutilishi kerak bo'lsa, bu albatta Joe Biden. Ayni damdagi mana shunday bir murakkab davrdagi lider. Siz yaxshi mavzuni tilga oldingiz, bu navbatdagi prezidentlik saylovlari. Bilamiz, 2024-yilda navbatdagi prezidentlik saylovlari bo'lib o'tadi va eng ko'p masalan meni ham o'ylantirayotgan savol bor. Amaldagi prezident qayta nomzodini qo'yadimi yoki yo'qmi? So'nggi ma'lumotlarga ko'ra hali bir qarorga kelmagan, bu bo'yicha rasman tasdiqlanmagan, aynan qayta qo'yish qo'ymasligi borasida va hattoki Respublikachilar partiyasidan Donald Trump nomzodi rasman e'lon qilingan bo'lsa-da o'zgarish mumkin degan fikrlarni ham o'qidim. Nima deb o'ylaysiz? 80 yoshdan oshgan bu siyosatchi qayta prezidentlik uchun harakat qilishi mumkinmi? Mumkin, shubhasiz. Va bunga allaqachon ishora qilib kelmoqda. Biz bilamiz, Donald Trump qattiq bel bog'lagan bunga. Agar biror qonuniy cheklov qo'yilmasa, u albatta bu yo'ldan ketadi, qaytmaydi. Joe Biden agar shu paytgacha
qayta saylanish uchun harakat qilishini xohlamagandi, buni bildirgan bo'lar edi. Chunki u o'sha bir mas'uliyatli demokrat sifatida, demokratik partiya lideri sifatida allaqachon partiyasini bunga tayyorlay boshlagan bo'lar edi va biz bu haqda eshitgan bo'lar edik, agar e'lon qilinmagan bo'lsa ham. Ya'ni demokratik partiyadan 2024-yilda kim maydonga chiqadi? Biden qayta saylanishga harakat qilmasa degan savol allaqachon muhokamada bo'lgan bo'lar edi. Endi demokratik partiya ichida Bidenning qayta saylanishiga va umuman yana saylovda qatnashishiga qarshilar ko'p. Va buni ular ochiqdan ochiq aytmasa-da ichkarida buni muhokama qilishadi. Ichkarida bo'lishlar bor. Va o'zi har ikki partiyada respublikachilar va demokratlar partiyasida biz bag'oyat qaradik. Partiyalar Amerika jamiyatini aks ettirmaydi. Amerikadagi ijtimoiy siyosiy dinamikani yorqin ochib bermaydi. Bizga yangi liderlar kerak degan chaqiriqlar oldindan bor. Lekin maydonda yangi liderlar ko'rinmayapti. Ular chiqsa ham tezda yulduzlar tezda so'nayapti, chunki unga oxir-oqibat Amerika xalqi sarmoya qilish kerak bu insonlarga. Bir paytlar masalan Kamala Harris 4 yil oldin prezidentlikka harakat qilganida tezlikda poygadan chiqib ketgan, chunki oddiy amerikaliklar sarmoya qilish kerak maydonga chiqayotgan siyosatchilarga va Kamala Harris ko'p pul to'play olmagan saylovchilar orasida. Demokratik partiyadan Joe Biden qoldi. Raqobatga chidab berdi. Endi kim ayta oladi hozir Joe Bidenga sendan yaxshiroq liderlar bor deb? Buni o'sha poyga saralab berish kerak. Endi odatda siz allaqachon amalda bo'lsangiz, sizning partiyangizdan boshqa hech kim chiqib sizga raqib bo'lmaydi. Agar Bidenga demokratlardan biror raqib chiqsa, bu olam shumul voqea bo'ladi. Va prezidentlik yosh bilan cheklanmagan, bilasiz, Qo'shma Shtatlarda. Va agar prezident Biden yana 2 yillik keskin siyosiy kampaniyaga chidab bersa, albatta bu yerda uning sog'lig'i ham erkdan o'tkaziladi. Albatta unga mablag' kerak, ya'ni boya aytganimdek, Amerika xalqi unga, oddiy amerikaliklar ham 10 dollar u yerda, 20 dollar bu yerda unga sarmoya qilish kerak. Saylov kampaniyasi uchun katta mablag' zarur. Agar mana shu ishlarni eplay oladigan bo'lsa, demak, hali ham uning imkoniyatlari bor. Qanchalik dosh bera oladi o'zi bu inson? To'g'ri, umri siyosatda o'tgan va u prezident bo'lganda ham ko'pchilik aytgan ediki, birozdan keyin hattoki Kamala Harris uning vazifalarini bajarishni boshlashi mumkin degan sharq matbuoti. Lekin bunday bo'lmadi. Bunday bo'lmadi. Lekin unday bo'lmadi. Sizningcha qanchalik dosh bera oladi bu yoshida va agar u baribir 82 yosh, har qanday holat bo'lib qolganda demokratlar partiyasidan kim yulduz bo'ladi? Bormi? Birinchidan, agar Joe Biden sog'lig'i zaifligini anglab yetgan bo'lsa, ya'ni agar Joe Bidenning salomatligi bilan bog'liq jiddiy muammolar bo'lganida, Biden bu borada gap ochmagan bo'lar edi. Chunki professional siyosatchi sifatida biladi, bu katta minus. Haqni aldiy olmaysiz. Agar prezidentlikka nomzodning salomatligi bilan bog'liq katta, o'sha jiddiy muammolar bo'ladigan bo'lsa, bu saylovchining qaroriga qattiq ta'sir qiladi. Va bunday tavakkal qilmaydi odatda siyosatchilar. Maydondan chiqadi yoki boshqalarini, deylik, olib kiradi. Joe Bidenning prezidentlikka qayta saylanish uchun bel bog'lashiga qaror qilishdi, bu nihoyatda muhim omil. Joe Biden allaqachon Amerika xalqiga o'nlab yillar mobaynida xizmat qilib qo'ygan. Uning hurmati, nufuzi joyida va Amerika xalqi uni sharaf bilan kuzatadi hayotining keyingi bosqichiga. Ya'ni u oddiy qilib aytadigan bo'lsak, siyosiy ambitsiyalarga erishib bo'lgan inson. Prezident bo'lib ham bo'ldi u yog'i. Agar Joe Bidenning sog'lig'i yomon bo'lsa, buni yashirishayotgan bo'lsa, bu lahzalarda fosh etilishi mumkin. Agar uning o'zi bunga ishonmasa, bu ham lahzalarda fosh etilishi mumkin. Ikkinchi nomzodga ham to'xtalib o'taylik. Donald Trump, hozirgina siz ta'kidladingiz, ba'zi bir qonuniy cheklovlar bo'lmasa, niyatida qat'iy deb. Donald Trump agarda ikki nomzod Biden ham amaldagi prezident nomzodini qo'ysa, xuddi biz 2020-yildagi nomzodlarni ko'ramiz. Trump va Biden. Va sizningcha saylovchilarning munosabati qanday bo'lishi mumkin bundan buyog'iga, ya'ni undan keyingi jarayonni aytayapman men. Va Trumpga agar qonuniy cheklov qo'yiladigan bo'lsa, Respublikachilar partiyasidan asosiy siyosiy figura kim bugun prezidentlik uchun uning o'rniga bo'la oladi deb? Bir necha gubernatorlar bor, ularga qiziqish bilan qaraydi omma.
Lekin omma fikrini bilasiz o'rganadigan tashkilotlar ko'p, ular kundalik ravishda tadqiqotlar olib borishadi va har ikkisining ham reytingi ancha past. Umuman olganda, ya'ni butun Amerika jamiyatini nazarda tutadigan bo'lsak, u partiyaning tarafdorlari ham, bu partiyaning tarafdorlari ham va mana prezident Baydenning prezident sifatidagi reytingi 40% ga ham yetmaydi hozir. Bu past hisoblanadi. Va Donald Trampning ham reytingi undan yuqori bo'lmagan Oq uyda o'tirgan paytida va hozir biz bilamiz, aksariyat respublikachilar Donald Trampdek respublikachi nomzodni xohlashmaydi prezidentlikka va bilamiz, aksariyat demokratlar Joe Bidendek prezidentlikka nomzodni xohlashmaydi. Ya'ni bu qaror qilinishda hisobga olinadi albatta. Lekin bu ularni to'xtata olmaydi. Men qanday qilib bu insonlarning ko'ngliga yo'l topaman? Qanday qilib reytingimni ko'tarishim kerak? Atrofimga kimlarni olib kelishim kerak? Programamni qanday qilib moslashim kerakki, ular menga ergashsin degan savol ustida o'ylanadi har ikki tomon. Ya'ni qisqa javobim savolingizga, har ikkisining reytingi juda ham past va har ikkisiga nisbatan qiziqish juda ham past. Endi oddiy odamlar bilan, oddiy amerikaliklar bilan gaplashadigan bo'lsangiz, masalan, O'zbekistondan bor bulardan so'raydigan bo'lsangiz, ular yo'q, yo'q. Ikkalasi ham siyosiy maydondan chiqsin, yangi odamlar kirsin, deyishadi. Lekin bu jarayonlar oson emas. Endi odatda Amerikada gubernatorlardan yaxshi prezidentlar chiqadi. Chunki gubernator bo'lish shtatni boshqara olish, kichik bir mamlakatni boshqara olish bilan barobar. Navbahor opa, Qo'shma Shtatlardagi bugungi kundagi shu siyosiy jarayonning ba'zi bir varoqlarini siz bilan kengroq tahlil qilishga harakat qildik. O'zi mavzular juda ko'p, lekin bizda vaqt chegaralangani bois suhbatimizni shu yerda to'xtatamiz va bu masalani albatta oldinda siz bilan teleko'piklarimiz orqali davom ettiramiz. Bajonidil har doim. So'nggi bor 2015-yilda nomaqbul karikaturalar ortidan butun islom olamining nafratiga uchragan Fransiyaning Charlie Hebdo jurnali bu gal Eron oliy rahbari Oyatulloh Ali Xomanayning karikaturasini e'lon qildi. Bundan xabar topgan ironliklar darhol norozilik namoyishlariga yig'ilishdi va yig'ilganlar bunda AQSh, Fransiya va Isroil hukumatini ayblamoqda. Norozilik bildirayotganlar shariat qoidalariga muvofiq, ya'ni erkaklar va ayollar alohida-alohida chiqish qilmoqda. Bu bilan ironliklar davlat oliy rahnamosi Xomanayiga sodiqligini isbotladi. Iron rasmiylari esa jurnalning nashr etilishiga o'ta keskin munosabat bildirib, mas'uliyatni bevosita Fransiya hukumatiga yukladi. Masalaga Iron tashqi ishlar vazirligi ham aralashdi. Rasmiy Tehron o'zining islomiy, diniy, milliy qadriyatlari poymol etilishini qabul qilmaydi. Fransiyaning esa so'z erkinligi bahonasida Ironni haqorat qilish ga haqqi yo'q, deyiladi vazirlik munosabatida. Eron inqilobiy gvardiyasi qo'mondoni esa vaziyatdan darg'azab bo'lib, jurnal xodimlariga 2022-yilning avgust oyida AQShning Nyu-York shtatida yozuvchi Salmon Rushdi bilan bo'lgan voqeani eslatib qo'ydi. O'shanda Rushdi suiqasdga uchrab jon bergan edi. Ya'niki, Eron inqilobiy gvardiyasi qo'mondoni ularga yengil tahdid qilmoqda. Biroq masalaning ikkinchi tomoniga uncha e'tibor qaratilmayapti. Namoyishga chiqqanlar o'z oliy rahnamosini hurmat qilgani yaxshi. Biroq Eronda davom etayotgan boshqa namoyishlar ham bor. Masalan, noto'g'ri hijob o'ragani ortidan qurbonga aylangan qiz voqeasi va bu sabab namoyishga chiqqanlar oliy rahnamoga qarshi ham harakatlarni avj oldirgan edi. Ya'ni bir vaqtning o'zida xalqda ikki xil kayfiyat bo'y cho'zmoqda. Ekspertlarga ko'ra, bunda tashqi kuchlarning aralashuvi va qo'li bo'lishi mumkin. Yevropa Ittifoqi va NATO rasmiy hamkorlarga aylanmoqda. O'tgan hafta ikki tuzilma bu borada harakat jiddiylashgani va shuningdek ishchi guruh tuzilganini ma'lum qildi. Ta'kidlanishicha, NATO va Yevropa Ittifoqi bundan buyog'iga xalqaro tahdidlarga qarshi birgalikda kurashadi. Biz shimoliy oqim sabotajiga guvoh bo'ldik. Bu esa yangi tahdidlar oldida tayyor turishimiz kerakligini anglatadi. Shundan kelib chiqib, Yevropa Ittifoqi va NATO o'rtasidagi hamkorlikni ta'minlash uchun ishchi guruhni ishga tushiramiz, dedi Ursula von der Leyen. O'tgan yilning sentyabr oyida Boltiq dengizidagi shimoliy oqim gaz quvurining 3 tarmog'ida shikastlanish va gaz sizib chiqishi aniqlangan edi. Rossiya esa buning atayin qilinganini rad etmoqda. Voqeadan keyin NATO dengiz kuchlari mintaqada patrul faoliyatini kuchaytirgan. Bizning hamkor ligimiz, Yevropa Ittifoqi va NATO o'rtasidagi sheriklik hozir har qachongidan ham muhimroqligini isbotlayapti, dedi NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg. Hamkorlikda energiyadan tashqari asosiy e'tibor transport, raqamli soha va fazoga ham qaratilishi bildirildi. Dasturimizni Afg'oniston bilan bog'liq bir xabar bilan yakunlaymiz.
11-yanvar kuni mamlakat tashqi ishlar vazirligi binosi yonida portlash sodir bo'ldi. Yuz bergan portlashni esa IShID terroristik guruhi o'z zimmasiga olgan. Ma'lumotlarga ko'ra, portlash natijasida 12 kishi halok bo'lgan, 40 nafarga yaqin odam esa jarohatlangan. Portlashni esa terrorchi tashkilotlar uyushtirgani ma'lum bo'ldi. Maqsad tashqi ishlar vazirligida portlash qilish bo'lgan, ammo terroristlar vazirlik xodimlariga yaqinlashmoqchi bo'lganda buni qo'riqchilar payqab qoladi. Bu haqida xabar topgach, bomba muddatdan avval portlatib yuborilgan. Dasturimiz davomida sizga yetkazmoqchi bo'lgan siyosiy yangiliklar va tahlilimiz shulardan iborat edi. Ekraningizdagi elektron manzillar orqali dasturni ijtimoiy tarmoqlardagi platformalardan ham tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Unutmang, biz mavzularning qaysidir aspekti, ya'ni jihatini tahlil qilishga harakat qildik. E'tiboringiz uchun tashakkur.